Farhod dehqon bozori aravakashlari 1-qism. Bozordagi kamyob holat. O aravakash. Oke. U araba bo'shmi? Araba jayni. Tayyorlikni qanchaga chiqaryapsizlar? 20 ming bo'ladi. Men senga hozir 50 ming beraman, mana yukni boshqa arabaga o'tkazganda meni yukim chiqarib bergin. Kelajakda dunyo bozorini mat, halol va tadbirkor aravakash boshqaradi. Farhod dehqon bozori. Tushmadim. Haqiqiy Qurtoy Toshkentlikning bozor aravakashiga reaksiyasi. Farqlanamiz, nech pul bo'yapti? Bozor tayyor narsani chiqarish 15-20 ming bo'lyapti, aka. Voy jalar, nima buncha qimmat u? Kim normal olsang-ku. Bozordagi Qurtoy aravakash. Aravakash, araba bo'shmi? Yo'q, araba zani toki. Nech pul bozor qilyapsizlar? Tayyorlikni 10-15 ga chiqarib qo'yapsiz, aka. 50 ming beraman. Ha, 200 bor ekan, yuk tushiringdagini. Boshqa yukimda hozir tayyor yukim bor, olib chiqib qo'ying mashinagacha. Tushunmadim, bora. Bichani qasd qilmoqchimiz, aka. Ana shu biz kartadan olib qo'yinglar, aka. O'zingizni xayol qiling, 10 ming va 2 ming pul bor. Mana aka, olib yuboring, unaqa gap chiqmaydi. Sizlar bichani qasd qilmoqchimiz, aka. Ana shu biz kartadan olib qo'yinglar, aka. O'zingizni xayol qiling, 10 ming va 2 ming pul bor. Mana aka, olib yuboring, unaqa gap chiqmaydi.